Bu akalar Andijon mashina bozorida bitta bo'lib turgan Spark ko'rsatyapman. Yaxshilab joylashib olinglar do'stlar. Xullas bu mashinaga 2000 dollar atrofida tuyningga Mahmudjon tiqilgan ukam deyapti. Obunachilarimga ilindim do'stlar. Avtomashinani bitta oldin yilini pulini aytishdan oldin tashqi ko'rinishga bitta e'tibor berib qo'yamiz. Videoni Spark haydab yurgan akalarga jo'natib qo'yamiz do'stlar. Ko'rasizlar. Nimasi yarashgan, nimasi yarashmagan kommentariyaga yozinglar. Keyingi safar nima qilishdi kommentariyada fikrlarga qarab chotki qilib sizlarga ko'rsataman jigarlar. O'zlar bilasizlar, o'zi Spark kam ko'rsatardim, lekin shu bitta turgan ekan, bitta ko'rsataychi bratlarga deb ko'rsatyapman sizlarga. Yili 2017-yil, avtomashina kraskasi toza akalar, oppoqini mana ko'rib turgan bo'lsanglar. Tristar yumshoq balon jigarlar. Ko'ringlar mana. Ko'pchilik biladi buni narxini ham, pulini ham, qanaqa xizmatini ham, diskachalarini ham ko'ryapsizlar. Asosiysi tonirovkaga ruxsati bor. Orqaga, oldiga, orqaga shart emas, oldiga asosiysi bor do'stlar. Faralarini ham bitta ko'rib qo'yamiz akalarim. Qayerda mashinasi ekan bu? Probegi qancha edi buni? 110 ming yurgan do'stlar avtomashina. Bemol tekshirtirib olaverasizlar. Motor usulini yig'maganmisiz? Yo'q. Motorlar usulini yig'magan. Prosta buni ichi boshqacha ekan do'stlar. Ichi umuman boshqa dunyo. Ko'rib qo'yinglar akajonlarim. Vay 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 deganlarga sidinya chexol, mers rol barlarimiz ko'rib turibsizlar. Dizaynga umuman boshqacha yondashgan ko'rgan bo'lsangiz do'stlar, patalki qismlari, holatlari, deflektorlari, mers soatlargacha qo'yib qo'ygan, yurganini ko'rsatdim. Tabloni qaranglar, tablo ham go'zal. Aquaprint singarida mana buning rangi derevyani do'stlar, xullas keraverasizlar. Bu akalar avtomat korobka. Qani, orqa tomonlari, kolonkachalarini ko'rasiz, ustitlar. Mana bularlar. Bitta to'yda bemoz akasiga olib o'tkazaverasizlar akalar. Dupslatib, stoplarni ko'rib qo'yinglar. Orqa tomon tonirovkalar ham qilib qo'ygan akalar. Akam, bu pulini nechi pul deyapsan? Minarman o'zingizga o'xshagan, ixlos qilgan bratlarga. Mana do'stlar, ko'ring. 9500 ozgina kami bor akalar. Variantga, barterga berasizmi buni? Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti bozor? 9100 ga do'stlar bozorga berilmayapti. Telefon nomeringiz? 93lik 123 0127. Bo'ldi. Jigarlar telefon qilinglar, avtomat korobkaga qiziqadigan opaxonlarga ham jo'natib qo'yinglar. Opaxonlar ham ko'p telefon qiladi, avtomatidan ko'rsating deb. Mana avtomatidan. Yuraverasizlar, bosib, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin akalarim. Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navbalarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joynamozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizni uyingizgacha yetkazib beramiz. Lada akalarim, ko'rishlari mumkin. Avtomashinaning holati. Aka, yili nechchi buni? 2012-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Ha, sizlarga avtomashinaning holati. Ko'ringlar. Texnik holat, kraskalari qanaqa shep? Kapot kirilmoqda bor aka. Kapotda kirilmoqda. Propanga 23. 48 talik ekan-ku. Qancha yuryapti ash propanga aka? 400-450 km do'stlar yuryapti, malandiz. Motor obyomi qanaqa bo'ladi shep? 1.6 do'stlar, Sons motor bo'ladi, 4-chi pokoleniya propan gazlari bor ekan. Motor Hadaway korobka oladi, minadi. Qayerdagi mashina? O'zim nomimda, uyimiz Semashkada. O'zlarining nomida. Do'stlar, uylari Semashkada, Andijon shahrining mashinasi ekan. Nomeringiz aka? 90lik. Aha. 769. Aha. 6915. Qancha buni narxi? 5800. 5800 kam bor. Variant barter 1 yilgacha. Variantga necha pulga chiqadi? 2500 pul bo'lsa do'stlar, chiqoradi. Bemol telefon qilaverasizlar, nomerga murojaat qiling. Aka, bozoringiz bersin. Akalar, 2019 Instagramga pulga olyapman-da. Kraska toza aka bu. İkkita joyda petnosi. İkkita joyda petnosi bor do'stlar. Yurgani 93 ming yurgan, pozitsiyasi 2 akalar. Metan gazlari bor ekan. Ko'rib turganlardek, aka bu Lada X-Ray. Lada X-Ray jigarlar ko'rasizlar. Avtomashinaning salonlari ukam deganlarga holatlari ideal holatda turibdi. Patolog qismlari, tonirovkalar do'stlar qilingan. Bemalol murojaat qilaverasizlar akalarim. Orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Xo'p, aka gazi bormi buni? 90 talik metan bor aka. 90 talik akalar metan gazlari bor.
bemalol murojaat qilaverasizlar. Savollarimiz ham ko'rinishlari, holatlari. Qancha aka buni narxi? 10800 deyapsiz, kelishtirib beramiz aka. 10800 akalar kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Variant, barter, bank nima deymiz? Barterga kelishib qolamiz. Variantga chiqilib qolamiz o'm aka. Bankga lekin yurib. Endi shapkilar osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar avtomat korobka, mexanika desanglar mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol hayda olasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barcha-barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar 30 minut daqiqada olib ketinglar o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Bozor qancha qilyapti aka? Berishyapti, endi har xil. Akalar, bemalol murojaat qilasizlar, shartlarini tushuntirdik. Xudo xolasi texnik holatda umuman ayb yo'q deyapti. Motor ham 1.6 bo'ladi-ya bu. 1.8 motor ekan deganlar, bemalol telefon qilinglar. Nomerlari nechchi deganlarga? Aytoring. 275 70 70 88 88lik 275 70 70 do'stlarim telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz. Bosib o'rasizlar. Vesta SV. Lada Vesta SV do'stlar 2019-yil ishlab chiqarilgan oppoqqina sizlarga ko'ringlar akajonlarim. Yurgani qancha aka buni? 103000 yurgan balonlarimiz ko'rib turibsizlar. Kraskalari top toza, tonirovkalar qilingan. Salonlarni akalar ko'ringlar. Gapsiz yo'q. Mana akalar. O'zi ham derevyanni akvaprint qilib qo'ygan, cruise control, climate control, sidengalar, ECD o'rtoqlar, avtomat korobka, orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar. Xudo xolasa. Oldi labovoylari ham sidi. Konkret aka, kamyon mashina oladi, minadi. Oladi, haydaydi. Nech pul narxi aytyapsiz aka bunga? Motor 1.6 bo'ladimi bunda? 1.8 motor do'stlar, 11500 dollar. Kamini qilib beramiz akan akalar. Men aytdim mana zadniy yut kamilari ham bor akan. Propan gazi bor tabletka. 4-chi pakelini. O'shanga qancha yuryapti pulni gazga aka? 500 km yuradi. 500 km do'stlar yuradi, gap so'z yo'q. Bozor qancha qildi bozor buni? Bozor endi hamma har xil beryapti aka. Nomeringiz? 90 lik kod bilan. 700. 50.00. Yapıyor. Bunlar taşları yine üyde 3-4 taladalar var. Vesta Cross ham var, X-Ray Cross, avtomati var, Bru 6 Nissan motor variator avtomat. Agar sotmoqchi bo'lganlar ham telefon qilib olaveramiz. Gap yo'q, barter matlarga gaplashaveramiz. U necha tushmasa 90 to'llik bor. 989 57.00. Gap yo'q. Telefon qilish olasiz. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar, telefon qilib olib ketaverasizlar, mana sizlarga ladalar. Hoji aka, buchi. Qo'shib qo'ying reklamaga. 2012. 2012 bu Lada Largus. Lada Largus. Hozirgi kunda Rossiyaga qatnash bo'yicha ancha-muncha mashinalarni orqada qoldirib yuborayotgan do'stlar, Lada Largus mana 2012-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Kraskasi qanaqa bo'y aka? Yo'q, kraskalari toza. Kraskalari yo'q, top toza. Motor, hadavoy, korobkalari joy-joydan. Hamma yo'q joyida, Renault motor. Hamma yo'q joy-joyida, Renault motor. Hozir benzinmi, propanmi, metanmi bu? Propan do'stlar gazlari bor. Avtomashina haqiqatdan ichlari gektar bo'lib yotibdi. Ko'rishlar mumkin do'stlar ichlarini holatini. Orqa tomondan ko'rinishi, pataloglari, holatlari. Dehqonchilik ekanlar, ko'rasizlar. Orqa tomonlari ham mana sizlarga holat. Yurgani qancha edi buni? 470 ming yurgan. Puli qancha buni, amak? 8.5 deyapmiz. 8.5 kamini qilib beramiz. Variantgachi? Yo'q. Barter bankchi? Yo'q. Nomeringiz? Barter bank bo'la oladi. Bankdan pul emas. Nomeringiz? 94lik 826 63 63. Bozor qancha qildi bozor? Bo'la oladi, bozoringiz bersin. Jigarlar, bemalol telefon qilib kanalga obuna bo'l, like bosishdan chiqmasin. 350 km/gacha yurishi. Akalar, sizlarga elektromobildan ko'rsataman. Bitta ko'ringlar, 2023-yil ishlab chiqarilgan avtomashina bitta zaryadka bilan qancha yuradi? 450 km/gacha yuradi. 450 km/gacha yuradi jigarlarim. Qayerda mashinasi o'zi bu aka? Xitoy? Xitoydiki. Xitoydiki? Hamma Xitoy bo'lib ketdi-ku. Bo'laveradi. Aka? Trekkerdikidan ham yumshoq aka. Yo'g'i? Yumshoqligi ancha yumshoq deyapti do'stlar. Trekkerdikidan yumshoq aka.
salonlarimiz deganlarga mana ko'rishlar mumkin. Do'stlar, Cruise Control bor. Umuman olganda multimedia rul akalar. Avtomashinani ko'rib turibsizlar. Polni ko'rinishi, dizayni umuman boshqa akalar. Patalkilarni ham holati, barlar pastda kanchik. Xullas ko'rishlar mumkin bu yerda. Elektronik ko'tarib tushirgichlar akalar. Qarang. Uy sharoitida zaryadlash uchun qo'shimcha nimalargacha berasiz? Jihozlargacha bor. Necha soatda zaryadga to'ladi bu? Uyda bo'lsangiz kechpayt qo'l yetadi, minimcha ketaveradi. Bir 5-6 soatda uy sharoitida to'ladi. 5-6 soatda bo'lsa 45 minut. Zapravkada o'zini maxsus stansiyalar do'stlar 45 minutda to'ladi. Bemol murojaat qilasiz. KX3 Pro. Bemol telefon qilinglar. Narxi qancha buni aka? Narxini aka 3200 ga beraveraman. 3200 ga beraverasiz. Bankda puli bormi? Banki bor do'stlar, 3200 dollar. 10 milliondan oy-moy to'lashga banki bor. Kapitalmi? Nima banku? Lizingga olingan. Lizingga olingan do'stlar. Nomerlarni qoldiraman, bemalol murojaat qilsalar chiroyli qilib do'stlar ko'rsatib beramiz. Ot kuchi 100 ga necha sekundda chiqadi? Shular haqida ma'lumot kelganmisiz? 7 sekund, 8 sekundda chiqadi. 7 sekundda 100 ga chiqadi. Ot kuchi qanaqa uni? Uni bilmaysiz. Bo'ldi do'stlar, bemalol telefon qilamiz. Telefon nomeringiz aka? 94-073-37-87. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor so'rayapti, naqd pulga so'rashyapti, chi hisobimiz chiqmayapti. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Xohlay 220 volt, xohlay o'zini maxsus stansiyalar do'stlar, zaryad kelib, gazini bosib meni yursalar bo'laveradi. Murojaat qilib, like bosib qo'yishdan chiqmasin. Xo'p do'stlar, hurmatli akalar, xohlasizlar naqd pulga, xohlasizlar variantga berib yuboraman ukam deyapti. Avtomashina Gentra so'raganlarga kadar Amerikanka Optra Stop, xullas kelaverasizlar. Hozir ichlarini ham navro chiqib qo'ygan. Mana darillatib yuraverasizlar. Tarqal tarqalam deb qo'yadi akalar, gapirib tashlaverasizlar. Xo'p, salonlarimizni ko'ringlar deganlarga mana do'stlar, salonlar. Yili necha edi boy aka buni? 2019-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, Mers rul bar, mar do'stlar. 100 ming yurgan ekan avtomashina. Kraskasi qanaqa aka? Top toza akalarim. Murojaat qilinglar. Polni shumka telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Texnik holati nima deymiz, chep? Hamma yo'q joy-joyda do'stlar, aslida. 4-chi pokoleniya propan ekan. Naqdga qancha dedingiz buni? 13500 ga do'stlar beraveramiz. 5000 puli borga variantga gaplashaveramiz. Bemalol telefon qilinglar akalar. Bozor qancha qildi? Bugun o'tdi, Captiva berdi, buni bugun o'tdi. Moyka bo'lga olmadi, mashina moyka qilsa bo'ladi, ko'rgan. Bu navrotlarni ko'rsatib qo'ydi. Ko'rsatdim, ko'rsatdim. Aka, nomeringizni aytib qo'ying. 90 li. 387 77 74. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Damazlarimiz olgan klientlaringizdan chiqaversin, ular ham. Gap yo'q, gap. Pulidan umuman farq yo'q, bratishka. Hayotga bir marta kelganman, komfort xohlayman deydigan jigarlarga, Trailblazer so'ragan bratlarga bitta ko'ringlar akalarim. Yili necha ekan buni? 2020, qayerda mashinasi? Shahrixonda mashinasi jigarlar, kraskalari qanaqa? 4-ta petnosi bor, kichkina-kichkina do'stlar. Tonirovkalarga ruxsat bordir endi aka. Balonlari qaylar, Volkswagen sakadiskalar, bahaybat balonlar bilan do'stlar qo'yilgan. Avtomashina yurgani qancha buni? 117 ming. Texnik holatidan gapiring. Alo. Tiqir degan joyi yo'q, rasodlari yo'q. Gaz pazi bormi aka buni yo benzinmi? Gaz, metan, propan. Metan gazlari bor do'stlar, salonlarimizni ko'ryapsizlar. Ichki holati, patalki qismlari, xullas mashina xudolos ukam deyapti, oladi, minadi, ideal. Telefon qilaverasizlar. Tonirovkalarini ham ko'ryapsizlar akalar. Orqa tomonlarini ham holatlari. Murojaat qilinglar do'stlar. Mana orqa tomonlaridan ham ko'rinishlari oladi ukam, faqat minadi deyapti, xudolosa. Shahrixonning mashinasi ekan aka. Kommentariya shahrixonlik bo'lsa yozib qo'yinglar, mashina o'zlaringizga qolib ketsin. Qancha deyapsiz buning narxi? 24500 dollar. Akalar kami bor. Odamlar trekkerda olyapti. 20 mingga, 21 mingga, 18 mingga sal qo'shing do'stlar, Trailblazer. 23 dedingizmi buni? 20 yili do'stlar, 20-chi yilgi Trailblazerni olasiz, gazini bosib minib yuraverasiz. Benzin nechta ichadi bu ma'lumot o'rnida? Benzin nechta ichadi bu? Gazgarlashtiribdi. Bo'laverar. Qarang hozir. Abyomi qanaqa bu, nima tur abyomi? 3-6 motorda. Do'stlar, qaysi birini tanlaydi? Mana Trekker bilan pashti bir xil bo'lib qolyapti. Malibu pul bilan pashti bir xil, Trailblazer. Jipda lekin odam uchun ham bezapasni o'rtalar. Telefon nomeringizni aytsa akam? 94li. 562 0162 variant barter, bankka nima deymiz?
Banka çıkmaydı. Variant. Barterge çıkıyor. Variant geniş bir çıkadı bu ki? Variant çıkmaydı. Çıkmaydı mı? Yok. Fakat barterge kendi. Bozor kança kılı yaptı ki? Keçirak geldi. Keçirak geldi. Dostlar, Gentra yoki da Cobalt dealer bo'lsa, plus minusini gaplashib, barter yo'llarini gaplashib o'ramiz, telefon qilinglar akalar. Mana sizlarga Trailblazer.